Assalomu alaykum. Bugun siz bilan mazali yegulik tayyorlaymiz. Birinchi sosiskalarni qirg'ichdan chiqaramiz. Kallax masarali sirini ham qirg'ichdan chiqarib olamiz. Qip-qizil pishgan bir dona pomidorni mayda kubik shaklida to'g'rab olamiz. To'g'ralgan pomidorlarimizni ham idishga olib tayyorlab, tayyorgina lavashga kesilgan xamirlaridan foydalanamiz. Yupqagina, mayengina kallaxdan chiqayotgan bu xamirlar juda ham chiroyli va tez oson o'raladi. Nachinkasini xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib, ketma-ketlikda solib olamiz. Hammasini xuddi shunaqa qilib, bir tekis qilib yaxshilab zichlab o'rab olamiz. Endi 2 dona tuxumni chaqib, tuxumga botirib, qizib turgan yog'imizda tillarang bo'lguncha aylantirib qovurib olamiz. Juda ham mazali, issiqqina, yumshoqqina, ustilari ko'mir-ko'mir bo'lib turadigan Onsongina yeguligimiz tayyor. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Nonushta yoki iftorlik dasturxoniga bemalol tayyorlashingiz mumkin. Yoqimli ishtaha.